Ertaga qiynalishim mumkin. Berasang, man turadi. Turadi. Haftaga turasizmi? Turmasa bozorga Yo'q, kelmaydi. ochiq gapda kelishib olgan yaxshi. Turasizmi bir haftaga? Ertaga lekin qanchadir beraman. Yo'q, yo'q. Keyin men buni boqib qanchaga turg'izaman? To'xta. Aka, sekali. Aka, gap yo'q, mayli. Farqi bor. Berasan, bermasang ham berasan, bersang ham berasan. Men sotdim. Ag'a ketding, sotsin. Sotding. Sotding. Sotib 4 millionga boshqa. Sot, sot. Ber. Ber. Babar aka, O otang aytyaptilar, ber. Otang aytyapti. Otang. Ber ana otang aytyaptilar. U otamga poxoy Nima? Pul qol. Otang aytyapti. To'g'risi go'sht olib bersa bo'ldi. Yo'q, bermagan emas, bermagan. Yo'q. Qiynalmaydi. Agar o'rnalgan bo'lsa kerak. Babar aka deb ber. Ber, ber, ber. Men sotdim deb. Aka bermagan. Akang olib ketadi. 4 millionda bo'ldi. Ichida borib berish ichida bo'ldi. Bittasini men to'layman. O'zi olib borasan o'zi. Sen sen tashlab 2 kilometr tashlab ketsa dunyo qo'y ko'pku. Aynan tashlayman, men tashlayman. Yig'lar boshini ku. Ey, 4 milliondan bo'lmaydi, 41dan bo'ladi. Ya aralashma sen. Ya bizma sen savdoni pishayotgan savdoni. To'laydi. Men hali olib bormabdilar. Nechta mana? Shunda savdo bo'ldi, olib borib beradi. 2 kilometrga chegini beradi. Mana mana bitta, 2 kilo. 2 kilometr. Lazgi Babar aka. Ha, 500 million qo'lga 5 million berarsan. Ey, bo'ldi, ey, bo'ldi. Ben o'rinmasdan uyga borib Baraka xotirjam. baraka ber, rozi bo'l. Babar aka desa qoldi qo'y, bo'lsa qo'yib qol, boshqa ko'radi. Hozir turma sovuqda. Babar aka borib Bosir aka olib borib beradi. Ber. Millionga qo'y sotildi bo'ldi. Botir olib bor, 4 million. Botir olib borib beradi. Endi boshqa gapirma. Babar aka de. Yo'q, hattani bu to'laydi. Hattani bu to'laydi. Olib borib bersangiz berdi. Voy, nazar berdi, nazar berdi. Qo'rqma. Kilometrlab ketyapti. Hattasi 49 million aka. Yo'q, 47 million baraka, babar aka. Ber barakani. Aka yo'q, babar aka. Babar aka rozi bo'l. 47 million bo'ldi. Nechtasi? Nechtasi? 10 bittami? 10 bitta qo'yamiz. 10 bitta qo'yimiz 47 million bo'ldi. Like, подписка, repost sayimiz sizlar uchun maxsus. Nechta hammasimi? Suvda qoldi. Bir marta qo'ydi. 3 million 650 dan bu qo'ylarning savdosi. 3 million 650 dan to'rttasi. 3 million 700 dan bo'ldi obunachilar mana. Like, подписка, repost sayimiz Rustam Kamoldi mana.